Alaykum hurmatli obunachilar, Hamroh Zarasi filialida zo'r aksiya boshladik. Ya'ni 6-martdan 23-martgacha Artel va Shuvaki brendlaridagi barcha texnikalarimizga 25% chegirma yoki xohlasangiz 20% bonus olishingiz mumkin. Ba'zi bir tovarlarni hozir misol tariqasida ko'rsatib o'tamiz. Yine bu yerda ko'rib turganlaringizdek Artel холодильник imiz. Sezon bu hozir. Bu o'zi asli aksiyada oldingi narxi 9 million 338 ming so'm sotilgan. Lekin agar buni chegirmadan muddatli to'lov olaman desangiz 7 million 3 ming so'm olishingiz mumkin. 7 milyon. Ava 7 million 3 ming so'm. U ko'rdingizmi, почти 2 million farq etib turibdi chegirmada. Endi agar chegirmada narxda 24 oyga tushadigan bo'lsa 519 ming so'mdan tushib turibdi. 12 oyga 811 ming so'mdan, 6 oyga 1 million 395 ming so'mdan. Endi avvalgi narxi bilan muddat to'lovda 24 oy, 12 oy, 6 oyga tushib turgan narxni solishtirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek 24 oy hozir chegirmadagi narxida 5 million 19 ming so'mdan tushib turibdi. Avvalgi narxida 24 oyga 693 ming so'mdan tushgan. Bonusu ne bunun 20 Ha, faiz endi bonus. Bonusi 9 million 338 ming so'mda olishingiz mumkin, lekin sizga 20% bonus chiqadi. Aynan shu холодильник ning o'zidan deyarli 2 million, 2 millionga yaqin bonus chiqadi. U degani bu холодильник ni olasiz, доставка si o'zlarimizdan. Uni olgandan keyin пылесос lar bor, духовка lar bor yo boshqa bir mayda-chuyda sovg'alar, mahsulotlar bor. Shularni bonusi 2 million bo'lsa, 2 milliongacha bo'lgan mahsulotni shunday olgan mahsulotlar qo'shib olib ketsangiz Подарка bo'ladi. Sifatida tekini. Havo, tekini shu подарка sifatida olsangiz bo'ladi. Zo'r. Ha. Yine ne onlar aksiya chegirma tushgan. Ha, shu aytganimni videoning boshida aytib o'tdim. Artel va Shuvaki modellarindagi avtomat kir mashinalarimiz ham chegirmalar, bonuslar bor. Undan keyin пылесос larimiz ham bor yana Shuvaki modelidagi. 1 million 211 ming so'mdan sotilgan пылесос imiz 908 ming so'mdan turibdi hozir. Chegirmada. Bunga ham 20% bonus amal etadi. Bundan tashqari boshqa modeldagi, misol uchun Samsung, LG yo Avalon boshqa firmaning mahsulotlarini olaman desangizda, ularga endi doimiy o'zlarimizning 4% bonuslarimiz amal etadi yoki agar siz avval bizlardan qayta mijoz bo'ladigan bo'lsa, sizga 6% bonus chiqadi. Bu yerda hozir bu gaz plitalarimiz ham, gaz plitaning ham shu Artel, Shuvaki modellarining barchasi. Sezon gaz plita hozir. Buni hozirgi chegirmadagi 25% chegirmadagi narxi 2 million 659 ming so'm. 2600. Ha. Artelniki yine. Ha, 3 yil garantiyasi bilan. Ha, garantiyasi ham bor. Avvalgi narxi esa 3 million 546 ming so'm bo'lgan. Xohlasangiz 3 million 546 da xarid etib turib, buni 20% bonus bunga ham olsangiz bo'ladi. Bemalol. Bular ham Televizorlarni. доставка lar hammasi tekin. Pol avtomat kir mashinalarimiz ham bor. Siz so'rab turgan televizorlarimiz ham hamma o'lchamindagilar, ya'ni misol uchun Shivakidan misol aytib o'taman. Shivakining 32ligidan tutib 65lik deysizmi, 70lik deysizmi, hammasini shu 25% chegirma yoki Ha, 20% shunda resmen bonus. saylamaydi. Men Ava, katta saylamaydi. televizor olsam ham Ava. shu chegirmasidan arzon olaman. Ha, Artel va Shuvaki brendlaridagi. Undan tashqari ko'pchilik mijozlar talab va istaklariga binoan bizada Avalon konditsionerlarimizning hammasini 25% chegirma yoki 20% bonus olishingiz mumkin. Hozir ularni ham videoda ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda endi Avalon 12likdan misol ko'rsatib o'taman. Avval chegirma yo'q vaqtidagi narxi 9 million 444 ming so'mdan sotilgan. Salkam 10 million. Ava, hozir chegirmada olishingiz mumkin 7 million 83 ming so'mga. Bu konditsionerlarimizda plyus sizni доставка etib, uyingizga olib borib o'rnatib, keyin buni ishlatib ishlatishlari hammasi o'rgatishlar ham bepul bo'ladi. Shunda hozir bu konditsioneri bilib tulay o'zini narxini 7 million so'm. Ava, bo'ladimi? 7 million 83 ming so'm olsangiz bo'ladi. Keyin bir da endi chegirmada 24 oyga 525 ming so'mdan tushib turibdi. Xohlasangiz 12 oy, keyin 6 oy ham olsangiz bo'ladi. Agar chegirma olinman, man 20% bonus olaman desangiz 9 million 444 ming so'm olib 20% bonus chiqishi mumkin. Bundan deyarli 2 million yaqin bonus chiqadi. 2 millionlik narsani ya aytib o'tganimdek bemalol olgan konditsioneringizga qo'shib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari Avalondan tashqari Artel va Shuvaki modelidagi hammasini 25% chegirma yoki 20% bonus bular ham amal etadi. Endi bularga qaraganda sal arzonroq. Uyda 12lik Artel. 7744 ming so'm sotilgan Artel konditsionerimiz 25% chegirmada 5 million 808 ming so'm. Bular ham uyingizga olib borib o'rnatib berish, o'rgatishlar tekin bo'ladi. Xohlasangiz 20% bonus olishingiz ham mumkin. Bundan tashqari do'konimizga tashrif buyursangiz, bu videoda ko'rib o'tgan mahsulotlarimizdan tashqari yana 7 xildan ortiq mahsulotlarimiz mavjud. Ya'ni ikkinchi etajimizda mebellarimiz bor, idishlar to'plami, hamma mahsulotlarimiz bor. Bu yerda xohlasangiz, детский mashinalarimiz, yeb ichki va kiyim kechakdan tashqari hamma mahsulot topsangiz bo'ladi. Eng zo'r qulay taraflari bu yerda bir pasport o'zi yetarli xarid etish uchun. Oldindan hech qanday to'lovlar bo'lmaydi. Keyin agar mabodo uyingiz uzoqroqda bo'ladigan bo'lsa, kelishga qiynaladigan bo'lsangiz, bizlarga aloqaga chiqsangiz, ekranlarda nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga telefon urasiz, biza borib sizni uyingizda olib kelib, keyin mahsulotlarimiz bilan birga uyingizga shunday tekin tashlab kelish xizmatlari ham bor. Agar xohlasangiz onlayn shartnoma ham aytiladi. Qachonki siz mahsulotni ko'rib ketib, ma'qul ko'radigan bo'lsangiz, ishdan bir arqayin bo'lolmay turib olsangiz, bizlarga telefon ursangiz, buni ham to'g'irlab beramiz. Xohlasangizlar endi videoni oxirigacha ko'rsangizlar, ikkinchi etajda mebellarimizni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, bizning ikkinchi qavatimizda shu videoda ko'rganlaringizdek mebellarimiz, idishlar to'plami, shunday mahsulotlarimiz bor. Bu yerda ko'rib turgan 65lik Shivaki televizorimiz ham 25% chegirma yoki 20% bonus olsangiz bo'ladi. Shivaki televizori shuni aytsak. Havo. So'zimadi televizor. Bu o'zi avvalgi eski narxi 10 million 794 ming so'mdan sotilgan. Hozir chegirmada olishingiz mumkin 8 million 95 ming so'mga. Bu yerda 24 oy 600 ming so'mdan tushadi. 12 oy 938, 6 oy 1 million 612 dan tushadi. Xohlasangiz bunga hech qanday chegirma olmay bonus olsangiz ham bo'ladi. 10 million 794 dan deyarli 2 million 100 ming atrofida bonus chiqadi. Bunga shunday Yana bir televizor qo'shib olib kiysa oladi. 32lik televizorlardan bemalol qo'shib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz shu turishi bilan penali bilan birga olsangiz ham bo'ladi. Bu yerda boshqa mebellarimiz ham bor. Ko'rib o'tsangizlar bo'ladi. Ko'pchilik ayollarimizga qiziq bo'lgan idishlar to'plami bu tarafda. Hurmatli obunachilar, yaqinda to'y ataman deganlar bo'lsa, bizada bemalol 24 oygacha muddatli to'lova, shunday спальный garniturlar ham olsangizlar bo'ladi. Undan tashqari agar uyingizda yosh bolalaringiz bo'ladigan bo'lsa, детский mebellarimiz ham bor. Har xilisidan bor. Ular ham bonuslar amal etadi. Ularga doimiy 4% bonusimiz. Yana ko'rishingiz mumkin, shunday mebellarimiz bor. Bundan tashqari agar boshqa bir turdagi mebellarni olaman desangiz, mabodo bu ko'nglingizga o'rnamasa, boshqani biza o'zimiz zakaz asosida ishlab chiqarib beramiz buni. Endi кухонный уголок larimiz ustlari bilan birga. Endi ustlari hozir do'konimiz hajmi sal kichikroq bo'lgani uchun skladda turibdi. Bular to'y etchik odam olsak bo'lsa, ildindan bir so'm to'lovsiz 2 kilodan bo'lib to'lay olsa bo'ladi. Havo, bemalol. Ishlamaydi odam bo'lsa necha bo'ladi? Ishlamaydi odam bo'lsa, yaxshi savol bo'ldi. Ishlamaydi odamlara yanına o'zinikidan tashqari 2 dona pasport bo'lsa, o'zi yetarli bo'ladi. Ya'ni guvohlikqa. Agar ishlaydi odam bo'lsa yo pensioner odam bo'ladigan bo'lsa, bir pasport o'zi yetarli bo'ladi. Guvoh ishlashi kerakmi ular? Guvoh yo'q, ishlash shart emas, 20 yosh yuqori bo'lsa bo'ldi. Keyin yana bir narsa yoddan chiqibdi. Agar bu mebellarni oladigan bo'lsangiz, доставка si uyingizga olib borib, buni yana qurab berishlar shunday tekin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bu aksiyamiz, ya'ni 25% chegirma yoki 20% bonuslarimiz faqat Artel va Shivaki brendlaridagi mahsulotlarimiz amal etadi va Avalon konditsionerlarimizga. Bu aksiyamiz 23 martgacha davom etadi. Hammangizni kutib qolamiz. Manzilimizni aytib o'tadigan bo'lsam, Hamroh manzili Xazar sentrida, Xaladnik ustaxona to'g'risida joylashgan. Hammangizni kutib qolamiz. Videoga like bosib, obuna bo'lib qolinglar.